O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yerigalari kengashiga alohida topshiriq berildi. Shu yil 1-mayga qadar Chust tumanidagi tomorqa xizmatimiz tajribasini hamda Baliqchi tumanidagi aholi xonadonlarida chorva mahsulotlarini ko'paytirish tajribasini butun respublikaga tatbiq qilish. Bu borada biz o'zimizni kengashimizni alohida ish rejasini ishlab chiqdik, yo'l xaritasini. Respublikamizning 60 dan ortiq tumanlarida 1000ga yaqin mahallani aniqlab chiqdik. Aynan o'sha aholi xonadonlarida chorva mahsulotlarini ko'paytirishga azaldan ixtisoslashgan xonadonlar bularga birinchidan nima ishla qilishi belgilab oldik. Mana shu selektorda hurmatli prezidentimiz alohida yangi bir imtiyozlar haqida ham gapirdilar. Ayniqsa o'sha oilaviy tadbirkorlik yo'nalishida 50 million so'mgacha kreditlar ajratish masalasi garovsiz va albatta juda katta yordam qiladi. Ikkinchidan kooperatsiya usulida ishni tashkil qilish masalalari aynan bizning Chust tomorqa xizmatimiz kooperatsiya usulida ishni tashkil qilgan. Shuni natijasida bular demak sutni tannarxini kamaytiradi 2 barobarga va mahsulotni kafolatlangan xaridini tashkil qilib, har bir oilada kafolatli bir daromadni ta'minlab beryapti. Mana shuni hisobida Chust tomorqa xizmatimiz bundan tashqari gidroponika usulida ham oziqa yetishtirishni yo'lga qo'ygan. Bu orqali oziqa tannarxini kamaytirishga erishgan. Mana shu tajribani davlatimiz rahbari alohida ta'kidlab, buni o'sha boshqa tomorqa xizmatlariga ham tatbiq qilish imkoniyatini aytdilar. Biz buning uchun yetarli miqdorda mablag'ga egamiz. Buni davlatimiz rahbarining alohida qarorlari bilan kengashimiz huzurida jamg'armaga mablag' ajratilgan tomorqa xizmatlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha bu Chust tomorqa xizmati klaster usulida faoliyatni yo'lga qo'ydik kooperatsiya qilib va xuddi shunday faoliyatni biz bu yil 36 ta tomorqa xizmatida yo'lga qo'yishda aniq rejasiga egamiz.